Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Biz hozir sarmoyasiz pul ishlashni Litecoin saytidan qanday qilib pul ishlashlikni o'rganamiz. Saytga kirib olamiz. Ro'yxatdan o'tish tizimi. Bu yerga ismingizni qo'yasiz. Ismingizni orqasiga bironta raqam qo'ysangiz tezroq kiradi. Sizning nomingizdan odamlar kirgan bo'lishi mumkin shu ism orqali. Bu yerga elektron pochta, bu yerga parol kiritasiz. Bu yerga parolni takrorlaysiz. So'ng kapchani terib saytga kirib olasiz. Meni hisobim bor, hozir hisobimga kirib olaman. Har soatda beriladigan bonusni olamiz avval. Mana kapcha terib olamiz. Kapchani ham o'zi teradi. Ko'p hollarda mana 4000 tushdi. Mana hozir hisobimizda 210.959 ta Litecoin raqami bor. Bu bitta Litecoinning narxi hozirgi kunda $100 ziyod. O'zimizni so'mga 1.400.000 ziyodroq. Hozir men sizlarga bu ruletka o'yinida bitta xavfsiz strategiyani ko'rsatib o'taman. Buni xavfsiz bo'lishligi uchun bu eng kichik hisobdan 100 turibdi. Shu raqamdan tikish kerak. Hozir men mana buni 1000 raqam bilan ko'rsataman birinchi tikishda. So'ng 100 raqamga tushib olamiz. Mana 1000 raqam. Bitta yutdik. Har yutganda bitta yangilab olamiz. Mana yangilab oldik. Mana ikkita kolonkani, 3ta kolonkani ikkitasini tanlab ikkitasiga tikamiz. Mana yana yutdik, yana yangilab olamiz. Xuddi mana shu ko'rinishda o'ynab borsalaringiz. Mana yana yutdik, yana yangilab olamiz. Ham hisoblaringiz ko'tariladi, ham orvellaringiz ko'tariladi. Yana yutdik, yana yangilab olamiz. Faqat bu o'rta kolonka, ya'ni mana bu kolonkadan tushganligi uchun bu safar 1000 ni tanlaymizdan kichik bilan kattani tanlaymiz. Mana yana yutdik, yana yangilab olamiz. Yana birinchi tikishimizga qaytamiz. Eng kichik hisobda yutdik, yangilaymiz. Yutdik, yangilaymiz. Faqat o'rtani tanlaganimni, o'rtaga tikkanligimning sababi ko'p hollarda o'rta ko'pala tushadi. Shu uchun o'rtani tanlagan ma'qul. Mana yutqizdik. Endi 300 dan tikamiz. Ya'ni har yutganda 100 bizlarga foyda chiqish kerak. Qayerga kelib qolib yutsa 100 foyda chiqish kerak. Mana yutdik, yana yangilaymiz. Hozir 300 ga ham yutqizib qo'ysak 900 dan tikamiz. Yutdik, yangilaymiz. Agar 900 ga ham yutqizib qo'ysak, mana faqat kattalar. Mana bu katta
ya'ni 25 dan 36 gacha bo'lganlar 4 marta ketma-ketlikda tushganligi uchun bu kichik kolonkalarga tikib olamiz 1000 dan. 900 ga kelganda yutqizib qo'ysak 2700 dan tikamiz so'g'on. Mana yana yutdik. Ikkinchi safariga yangilaymiz. Yana oldingi strategiyaga qaytamiz. Mana yutqizdik. 300 dan tikamiz. Mana yutdik. Yangilaymiz. Yutqazdik. 300 dan tikib olamiz. Yutdik. Yangilaymiz. Xuddi shu shaklda davom etsalaringiz hisobimiz ham minimal hisobda ko'tarilib boraveradi. Orvenimiz ham ko'tarilib yaxshilanib boradi. Xo'p, hammalaringizda ishlaringizga omad, cho'ntaklaringizga daromad. Sog' bo'lingizlar.